5 kilo 600-700 zo'ri bo'ladi. Fakt bu. Mana jo'ja, nihoyatda jo'ja. Tosh, вообще tosh. Badani bor. Tayyor xo'roz badaniga o'xshaydi. Joning sog' bo'lsin. Bunaqa qilma, qo'rqitib qo'yma. Mana xo'roz bu. Joning sog' bo'lgur butuni. Aka ukalar butuni. Ko'ringlar-da. 5 kilo 600 zo'ri bo'ladi o'sha. 5 kilo 600-700 tayyor bo'ladi. Hozirgi holati o'zi 5 kilo 200 chiqyapti. Aprelda jo'jasi. Rosa Navro'zga bu, xudo xolasa 5 kilo 700 bo'lsa, uzib yuboraveradida, bo'yini baravarlab, moslab turib solamiz. Joning sog' bo'lsin. G'oyatda.